الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम एक जगह फरमाते हैं Bismillahirrahmanirrahim. कि अल्लाह ताला का खौफ करे, Masihi Mavud alayhissalom deydilarki, उसकी har bir inson नेकियों का Allohga taqvo qilishi kerak. फिर फरमाया Zero taqvo uni ko'pgina yaxshiliklarga erishtiradi. और नेक तो वही है जो अल्लाह ताला की So'ng dedilar, फर्क से अच्छा निकले। haqiqat shuki, haqiqiy solih kishi आपको धोखा दे Allohning nazdida solih bo'lganidir. कि हम मुत्तकी हैं, मगर असल O'zlarini aldab, मुत्तकी men taqvodorman deydigan ko'pgina odamlar bor. में Lekin Allohning nazdida taqvodor hisoblangan kishigina haqiqiy taqvodordir. जो अगर हमारे सामने हो Bu shunday bir muhim nasihatki, agar u ko'z o'ngimizda tursa, Allohning va bandalarning ham haqlarini yaxshi suratda ado qila olamiz. उसके बंदों के हुकूक भी Ammo agar biz ibodat qilyapmiz va Allohning haqlarini ado qilyapmiz deb gumon qilsak-ku, lekin amallarimiz riyokorlik va soxtalikdan xoli bo'lmasa, shuningdek, agar ibodatlarni ado qilsak-ku, lekin Allohning bandalarining haqlarini ado qilmasak, अपने आप को bu ibodatlar Allohning nazdida maqbul bo'lmaydi. Bu ibodatlar har bir mo'min uchun buyuk maqsad bo'lmish, Allohning rizosiga erishtirmaydi. या हम बातें कर तो रहे हैं लेकिन अल्लाह ताला की मखलूक का हक अदा नहीं कर रहे, तो ऐसी बातें भी खुदा ताला की नज़र में मकबूल बातें नहीं हैं। अल्लाह ताला की रज़ा को हासिल करने वाला नहीं बनाती, जो मकसद है एक इंसान का इबादत करने का। इस वक्त में एक लंबी रवायत है जो एक नसीहत है या वसीयत की सूरत में है। Hozir qarshimda uzun bir rivoyat turibdi. हज़रत मुआज़ U o'z ichiga Nabiy sallallohu alayhi va sallamning Muoz roziyallohu anhuga qilgan nasihatlarini olgan. Uni sizlarga o'qib beraman. Unda deyiladi: आया या Rasululloh sallallohu alayhi va sallam मुहद्दिसों का bir kuni Muoz roziyallohu anhuga dedilar: है मुआज़, मैं तुझे एक बात बताता हूँ, अगर तूने उसे याद रखा तो ये तुम्हें नफ़ा पहुँचाएगी, और अगर तुम उसे भूल गए तो अल्लाह ताला का फजल तुम हासिल नहीं कर सकोगे, और तुम्हारे पास निजात हासिल करने के बारे में Ey Muoz, senga bir narsani aytmoqchiman. Agar uni esda tutsang, senga foyda beradi. Agar uni zoya qilib esda tutmasang, मुआज़ qiyomat kunida Allohning oldida hujjat daliling qolmaydi. 7 दरबान फरिश्तों को पैदा किया, यानी रूहानी बुलंदियों तक पहुँचने So'ngra sallallohu alayhi va sallam dedilar: Alloh taolo yer va osmonlarni yaratishdan oldin 7 ta farishta yaratdi. Ya'ni ruhiy kamolotga erishish uchun 7 daraja bor. एक So'ng osmonlarni yaratib, बतौर har bir osmonga bir farishtani darvozabon qildi. उनकी ड्यूटी ये है Ularning vazifasi कि तुम o'z joyida turib Alloh izn bermagan birovni undan o'tkazmaslikdir. यहाँ से गुजरने दो, जिनके Amallarni yozib boruvchi farishtalar नबी करीम सल्लल्लाहु bandaning amallarini tongdan shomgacha yozib boradilar. जो इंसान के अमाल की हिफाजत करते हैं और उनका रोजनामचा लिखते हैं, खुदा के एक बंदे के अमाल लेकर Bu amallarni सुबह से शाम pok va ko'p amal deb pastki osmonga olib chiqadilar. और इन Ya'ni
uning amallarini yaxshi va solih deb o'ylaydilar va unga ko'p ahamiyat beradilar. और उन्हें बहुत ज्यादा Pastki osmonga yetgach, darvozabonga यानी इन अमाल bandaning amallarini Allohga taqdim qilish uchun keldik, chunki ular pok amallardir deydilar. के आसमान पर पहुंचे Shunda उन्होंने दरबार darvozabon farishta: कि हम खुदा ताला के हुजूर to'xtanglar, sizlarga kirishga ruxsat yo'q. Orqaga qaytinglar va bu amallarni sohibining yuziga uringlar. ने कहा ठहर जाओ, Men g'iybat farishtasiman. Robbim menga odamlarni g'iybat qiladiganlarning amallarini bitkazmaslikka buyurgan. खुदा ताला ने दरबान कहता है कि खुदा ताला ने मुझे यहाँ ये हिदायत देकर खड़ा किया है कि मैं किसी गीबत करने वाले बंदे के अमाल को इस Bu दरवाजे banda odamlarni g'iybat qilar edi deydi. शख्स जिसके तुम अमाल खुदा ताला के हुजूर पेश करने आए हो, ये तो हर वक्त गीबत करता रहता है। Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: करता रहता है। so'ng रसूल amallarni yozib boruvchi farishtalar bandaning solih amallarini pok va ko'p deb olib chiqadilar. आसमान की तरफ Bu amallar g'iybatdan xoli bo'lgani uchun बातें कर birinchi osmondagi farishta uni o'tkazib yuboradi. बड़े पाकीज़ हैं और ये बंदा उन्हें बड़ी कसरत से बचा ला रहा है। और चूंकि इन अमाल में गीबत का कोई शायबा नहीं था, Ikkinchi osmonga yetgach, इसलिए पहले आसमान darvozabon farishta: हाजिर to'xtanglar, गुजरने दिया। bu amallarni sohibining yuziga uringlar. तो उसके दरबान फरिश्ते ने उन्हें पुकारा, ठहर जाओ, वापस लौटो और इन Men अमाल को mag'rurlik farishtasiman. आने वाले के मुंह पर मारो। उसने फरिश्ते ने कहा U kishi कि मैं bu amallari bilan का फरिश्ता dunyo izzatini xohladi. इसलिए मुकर Robbim menga bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi. U odamlarning davrasida ना गुजरने दूं o'zini mag'rur tutar edi, deydi. हिस्सा। और वो अपनी मजालस में बैठकर बड़े फख्र से अपनी नेकी को बयान करने वाला, ये शख्स जिसके अमाल लेकर तुम यहाँ आए हो, लोगों की मजालस में बैठकर अपने इन अमाल पर फ़ख्र व मुबाहत का इजहार किया करता है। हाँ, हज़रत Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: फरिश्तों का एक और गिरोह, एक और बंदे amallarni yozib boruvchi farishtalar bandaning amallaridan o'zlariga yoqqan holda sadaqa, में भी ro'za va namoz kabi amallarini olib chiqadilar. जो बड़े चमकदार थे। इन अमाल में सदका और खैरात भी था, रोज़े भी थे, नमाजें भी थीं। और वो मुहाफिज फरिश्ते तजुब करते थे कि खुदा ताला के ये बंदा Uning bu amallari nur taratib turadi. Bu amallar g'iybat va mag'rurlikdan xoli edi. अमाल में Ular गीबत का कोई 3-osmonga yetib kelgach, darvozabon farishta: कभी कोई हिस्सा नहीं था, इसलिए पहले और दूसरे आसमान के to'xtanglar, bu amallarni sohibining yuziga uringlar. आसमान के दरवाजे पर पहुंचे तो उसके दरबान फरिश्ते ने कहा, ठहर जाओ, इजरे वो बिहाजल अमल है Men साहिब takabburlik farishtasiman. अमाल हैं Robbim जिनको पेश menga bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi. और इन अमाल को उसके U odamlarning davrasida takabburlik qilar edi, deydi. मैं तकब्बुर का फरिश्ता हूँ। मुझे तीसरे आसमान के दरवाजे पर अल्लाह ताला ने यह हिदायत देकर खड़ा किया है कि इस दरवाजे से कोई ऐसा अमल Ya'ni न गुजरे u odamlar के अंदर o'zidan past tutib, ularga haqir va past nazar bilan qarar edi तुम अपने साथ लाए va davrada burnini ko'tarib takabburona o'tiradi. वो अपने आप को ही सब कुछ Uning bu amallari ehtimol sizlarning nazaringizda maqbuldir, lekin Allohning nazdida u maqbul emas. और वो अपनी मजालस में गर्दन ऊंची करके बैठने वाला है। इसके अमाल वो तुम्हारी नज़र में अच्छे नज़र आ रहे हैं,
लेकिन वो खुदा ताला की नज़र So'ng में मकबूल नहीं। Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया amallarni yozib boruvchi farishtalar बंदे के अमाल bandalarning amallaridan namoz, tasbeh, haj va umra kabi amallarni 4-chi osmonga olib chiqadilar. Uning bu amallaridan porloq yulduz kabi nur porlab turadi. Shunda darvozabon farishta: उमरा भी था। वो फरिश्ते ये अमाल लेकर आसमान के बाद आसमान और दरवाजे के बाद दरवाजे से गुजरते चौथे आसमान to'xtanglar, पहुंचे। bu amallarni sohibining yuziga uringlar. ठहर जाओ, तुम ये अमाल Men maqtanchoqlik farishtasiman. वापस ले जाओ और उसके मुंह पर Robbim menga bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi. कि मैं खुद पसंदी का फरिश्ता हूँ और अल्लाह U banda amallar qilganida कि मैं unga maqtanchoqlik aralashgan edi deydi. उज पाया जाता है, गोया वो अपने नफ्स को खुदा ताला का शरीक समझता हो और खुद पसंदी का एहसास उसके अंदर पाया जाए और उसमें खुदा ताला की बंदगी का एहसास ना पाया जाता हो। इस चौथे आसमान के दरवाजे से उसे नहीं दिया जा सकता, क्योंकि मेरे रब का मुझे यही हुक्म है कि ये शख्स जब कोई काम करता था तो खुद पसंदी को उसका एक हिस्सा Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: माल अल्लाह ताला की निगाह में मकबूल नहीं। amallarni yozib boruvchi farishtalar रसूल bandaning amallarini ने फरमाया 5-chi osmonga olib chiqadilar. का एक पांचवा ग्रोह Bu amallar और बंदे के अमाल xuddi kuyov uchun bezangan kelinchakdek edi. इन अमाल के मुतालिक इन फरिश्तों का ख्याल था कि कान्नाहुल रूसुल मसफूफा तो इला अहलिहा। वो एक सजी Shunda 16 darvozabon farishta: to'xtanglar, दुल्हन की तरह है bu amallarni sohibining yuziga uringlar और अपने दुल्हा के सामने va yetkazinglarki, sening Robbing seni amallaringni qabul qilmaydi. पांचवें आसमान पर पहुंचे Bu farishta dediki: तो उसके दरबान फरिश्ते men hasad farishtasiman. इन U kishi ilm o'rganuvchi va Allohning rizosi uchun amal qiladigan kishilarga hamda ibodatdan nasiba oluvchi har bir kishiga hasad qilar edi. क्योंकि मैं हसद का फरिश्ता हूँ और मेरे खुदा ने मुझे Robbim menga bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi deydi. उसके Ya'ni u kishi har bir ilmli yoki chiroyli amal qiluvchiga hasad qilar edi. ये शख्स Shu sababli uning amalini bu joydan o'tkazishga अमाल बजा ruxsat bermayman. हसद किया करता था। मैं इसके अमाल को इस दरवाजे में से नहीं गुजरने दूंगा। Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ng dedilar: किसी भी अच्छे काम करने वाले को देखता था तो हसद करता amallarni yozib boruvchi farishtalar था कि यहाँ से गुजर सकता। bandaning amallaridan namoz, हजरत ro'za, zakot, haj va umra kabi amallarni 6-chi osmonga olib chiqadilar. आसमानों की तरफ बुलंद हुआ और पहले 5 दरवाजों में से गुजरता हुआ Ular bu amallar Allohning nazdida maqbul bo'ladi deb gumon qiladilar. रोजा भी था, नमाज भी थी, ज़कात भी थी, Qachonki ular 6-chi उम्रा भी था। osmonga yetib kelganlarida shunda darvozabon farishta: to'xtanglar, हुजूर में बड़े मकबूल होने वाले हैं, लेकिन जब वो छठे sizlar bundan buyon o'ta olmaysizlar dedi. वहाँ के दरबान फरिश्ते ने कहा ठहर जाओ, Bu amallarni sohibining yuziga uringlar. इन्ना उकाना ला यरहमु U kishi Allohning bironta bandasiga ये शख्स को qat'an yaxshilik qilmas edi. किसी बंदे पर Agar birovga musibat और खुदा ताला ने yoki zarar yetsa, undan xursand bo'lardi. जिन अमाल में बेरहमी की आमेज़श हो, मैं उन्हें इस दरवाजे से ना गुजरने दूँ। तुम वापस लौटो और इन अमाल को इस शख्स के मुंह पर ये कहकर मारो कि तुम्हारा अपनी ज़िंदगी में ये तरीक है कि तुम खुदा ताला के बंदों पर रहम करने के बजाय जुल्म करते हो। Men Allohning rahmatiga muvakkal farishtaman
Robbim menga bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi deydi. Agar Allohning bandalariga yaxshilik qilmasa, unga Alloh qanday yaxshilik qilsin? फरमाया Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: एक बंदे के amallarni yozib boruvchi farishtalar आसमान bandaning amallaridan namoz, ro'za, ijtihod va parhezkorlik kabi amallarini 7-chi osmonga olib chiqadilar. रोजे भी थे, फिका और इज्तिहाद भी था और वरा भी था, यानी Uning bu amallari asal arining g'ovur-g'uvuridek shovqini bor edi va ular quyoshdek nuroniy edi. Ya'ni go'yo farishtalar nodir bir narsa olib kelayotganlaridan xursand holda xirgoyi qilib kelayotgandek edilar. Bu amallarga 3000 farishta hamroh edi. Ya'ni go'yo bu amal juda og'irdi. Qachonki 7-chi osmonga yetganida शहद की darvozabon farishta: "To'xtanglar, sizlar bundan buyon o'tolmaysizlar. कि हम Bu amallarni sohibini yuziga uringlar, uning qalbini berkitinglar. Men Alloh uchun qilinmagan har bir amalni Robbimdan to'sguvchiman." उनके साथ 3000 फरिश्ते थे। गोया वो अमाल U Allohdan boshqasi uchun amal qilar edi. कि 3000 फरिश्ते उनके खान को उठाए हुए थे। जब वो 7वें आसमान Bu fuqarolar oldida obro'ga ega bo'lish, पर था, ya'ni ijtihodni faqat maqtanish va riyo uchun qilardi तुम वापस जाओ और इन va ulamolar orasida nom chiqarish hamda o'lkalardan dong'i chiqishini xohladi. क्योंकि मुझे खुदा ताला ने ये हुक्म दिया है Robbim menga कि मैं उसके bu amallarni o'tkazishga ruxsat bermadi. खालिसतन खुदा ताला की रजा मतलूब न हो और उनमें Xolis Alloh uchun bo'lmagan har bir amal ये अमाल riyodir deydi. ये शख्स फकीहों की मजालिस में बैठकर और फ़ख्र से गर्दन ऊंची करके तफक्कुर और इज्तिहाद की बातें करता है ता उनके अंदर उसे एक बुलंद मर्तबा और शान हासिल हो। इसने ये अमाल मेरी रज़ा की खातिर नहीं किए बल्कि महज लाफ्जनी के लिए किए हैं। व ज़िक्रन इंदल उलमाए वसीतन फिल बदाइन, उसकी गर्ज ये थी कि दुनिया में एक बड़े बुजुर्ग की हैसियत से मशहूर हो जाए, उलमा की मजालस में उसका जिक्र हो। वो काम जो खालिसन Rasululloh खुदा ताला sallallohu alayhi vasallam और उसमें रिया yana dedilar: वो खुदा ताला के amallarni yozib boruvchi farishtalar फरिश्ते ने bandaning amallarini olib chiqadilar. कि मैं ऐसे अमाल को Barcha osmonlarning darvozabonlari ularga kirishga ruxsat beradilar. Chunki u amallarning zohirida ularda e'tiroz bo'lmaydi. Ya'ni u amallar zohirida solih amal bo'ladi. की तरफ बुलंद हुए और सातों आसमानों के दरबान फरिश्तों ने उन्हें गुजरने दिया। उन्हें इन अमाल पर कोई एतराज नहीं था। हर दरबान जो था हर आसमान का, उसने कहा कि इसके अमाल ठीक हैं। ज़ाहिरी Bu amallar ichida zakot, ro'za, namoz, haj, umra, नमाज भी थी, husnul xulq va Allohning zikri kabilar bor edi. अच्छे अखलाक भी थे। Farishtalar u amallarni olib barcha osmonlardan o'tib Alloh uchun xolis qilingan solih amalga guvohlik berish uchun Allohning huzuriga keladilar. तमाम दरवाज़ों में से गुजरते हुए Ya'ni के दरबार में bular sening ibodating bilan doim mashg'ul bo'lgan bandaning amallaridir. और कहा Biz uning barcha solih amallariga va ixlosiga guvohlik beramiz. Chunki u solih amallarni ko'p qilar va ko'proq vaqtini sening toatingda o'tkazar edi. U sening juda muxlis bandang bo'lib, ayblardan xolidir deb guvohlik beradilar. और अपने तमाम Xullas, uni juda ko'p maqtaydilar. तेरी इताअत में खर्च कर देता है। Shunda Alloh taolo: sizlar bandamning amallarini yozib boruvchi farishtalarsiz. Ya'ni sizlar bandaning zohiriy amallarini yozib borasiz. तुमुल हफाजत Men esa uning qalbini kuzatguvchiman. तो मैंने अमाल की हिफाजत Bu banda bu amali bilan mening roziligimni istamadi, balki mendan boshqasini istadi. इंसान के ज़ाहिरी अमाल को देखते Shuning uchun इस बंदे के
unga mening la'natim bo'lsin deydi. Shu asnoda barcha farishtalar unga sening, bizning, 7 osmonning va ular orasidagilarning la'nati bo'lsin deydilar. मेरी रजा नहीं चाहिए थी, बल्कि इसकी नीयत और इरादा कुछ और ही था। वो मेरे अलावा किसी और को Muoz roziyallohu anhu bu so'zni eshitgach, go'yo qalbi titragandek, "Yo Rasululloh, men qanday qilib najot va xaloslik topishim mumkin?" dedi. Ya'ni Robbimning qahru g'azabidan qanday qilib najot topishim mumkin? इस पर तेरी भी लानत है और हमारी भी लानत है। और इस पर Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: "Menga ergash. Inson o'z amalini qanchalik yaxshi bajarmasin, unda ba'zi kamchiliklar qolaveradi. Garchi amallaringda kamchilik bo'lsa ham, Allohning kechiruvchanligiga iymoning komil bo'lsin." मुआज रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की Tilingni yomonlikdan asra. नसीहत को सुना, Ya'ni birovga tiling bilan ozor bermasliging ने अर्ज की va कि या रसूल boshqalarga yomon so'zlar gapirmasliging kerak. या रसूलल्लाह, अगर अमाल का ये हाल है तो कैसे नजात हासिल होगी हमें, Ya'ni birovga tiling bilan ozor bermasliging और मैं अपने रब के कहर और गजब से कैसे निजात पाऊंगा। va boshqalarga yomon so'zlar gapirmasliging kerak. एक तो O'zingni boshqalardan ustun tutma. मेरी सुन्नत पर Ya'ni o'zingni taqvodor va parhezkor deb hisoblama. Hamda odamlarga o'zingni taqvodor dema. बंदा Oxirat amaliga dunyo amalini kiritma. Ya'ni Allohning rizosini istab va oxirat hayoti uchun qiladigan amallaringga अपने अमाल पर qiymati past bo'lmish dunyoviy istaklarni qo'shma. Odamlarning orasini buzma. Aks holda qiyomat kuni do'zax itlari seni tilka pora qiladi. Amallaringni odamlarga ko'rsatish uchun bajarma dedilar. Demak, Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashmaguncha Allohning nazdida दुख न पहुंचाओ। maqbul bo'ladigan कोई बुरी haqiqiy solih amallar qilishga muvaffaq bo'la olmaymiz. तुज़क्के नफ्सा का अलह है, और अपने आप को दूसरों से ज्यादा मुत्तकी और परहेजगार न समझो, और ना अपनी परहेजगारी का ऐलान करो। Zero ला तुदखिल Nabiy sallallohu alayhi vasallam वला तुदखिल Alloh taolo u kishiga najot va va'da qilishiga qaramay, रज़ा और उखवी o'z zaifliklari va jamoatining zaifligini ko'z o'nglarida tutar va Allohga duo qilar edilar. नासा फयुमज़्ज़िक़ु का किलाबुन नार, और लोगों में फितना और फसाद पैदा करने और उन्हें फाड़ने की कोशिश न करो। अगर तुम ऐसा करोगे तो क़यामत के दिन जहन्नम के कुत्ते तुम्हें फाड़ देंगे। वला तुराआ बेअमल एक नास, और अपने अमल रिया के तौर पर दुनिया के सामने पेश न किया करो। Alloh taolo u kishining duolarini qabul qilib, अल्लाह ताला kelajakda ham bashoratlar berganiga qaramay, और मकबूल नेकियों u zot तौफीक भी sajdalarida मिलती है। Allohga qattiq tashvish va iztirob bilan duo qilishda davom etardilar. आप बावजूद कामयाबियों की बिशारतों के U kishidan buning sababini so'rashganlarida Alloh bandaning amallaridan behojat ekanligi va undan qo'rqishlarini aytardilar. So'ng menga ko'pgina fazli karam va ne'matlar bergani uchun Allohga shukr qilguvchi bo'lmayinmi? Ya'ni Alloh taolo menga bergan qanchalik ne'matlari bor va mening ummatim borasida bergan va'dalari bor. तड़प कर Ular uchun qanday qilib men shukr qilmayin derdilar. और जब इस तड़प की U zotning bizga qoldirib ketgan namunalari mana shu edi. बातें थे, Bandalarning haq huquqlari borasida esa u kishi hech kimni ajratmay, moddiy manfaatlardan uzoq holda hammaga barobar yordam berar va foyda keltirar edilar. Har bir kishiga moliyaviy yordam berar edilar va har bir so'raguvchining ehtiyojini qondirar edilar. और उम्मत के लिए कितने वादे दिए हैं।
har bir kishi u zotning yaxshiligidan nasibador edi. Har bir kishi u zotning mehr muhabbati फरमाया va shafqatining fayz va barakatiga ega bo'lardi. तो दुनियावी गर्जों से पाक होकर बिला तखसीस हर एक के आप काम आ रहे हैं, हर एक की माली मदद फरमा रहे हैं। जो उस वाली भी आया है उसकी U zot sallallohu alayhi va sallam हर एक dedilar: आपके रहम में से xuddi men ibodat qilganimdek आपके प्यार Allohga undan qo'rqqan holda ibodat qilinglar. बस आपने फरमाया Men unga shukr qilganimdek unga shukr qilguvchi bandalardan bo'linglar. उसके अपने शुक्र Men bandalik haqqini ado qilganimdek Rahmonning bandalaridan bo'linglar. मैं हक अदा करता हूँ। Ana shunda Allohning fazli marhamatlariga erishasizlar. Ammo bajargan amallaringizni ko'p yaxshilik deb o'ylab मैंने हुकूक ular bilan kifoyalanib qolsangizlar पर चलते हुए yoki faqat o'sha amallargagina suyanib qolsangizlar, अल्लाह ताला के बंदों के हुकूक अदा करोगे, Alloh taoloning अल्लाह ताला के fazl va marhamatlariga merosxo'r bo'la olmaysizlar dedilar. ये समझते हुए कि मैं बहुत नेकियां कर रहा हूँ, अपनी बातों पर भी इक्तफा करोगे या उन्हीं पर इंसार करोगे, तो फिर Demak, Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga amal qilishimiz uchun बस o'zlarimizni tekshirib turishimizga ehtiyoj bor. पर अमल करने के लिए हमें अपने नफ्सों के जायजे लेने होंगे। Bas Allohga pushaymonlik ila o'z amallarimizni u zot bizdan xohlaydigan me'yor talabiga javob beradimi yoki yo'q deb taqdim qilib, कि पता नहीं uning fazl marhamatini so'ramog'imiz kerak. कार हासिल भी करता है या नहीं, जो खुदा ताला हमसे चाहता है। Shuningdek, बस amallarimizni o'zining rizosiga tobe qilsin हमारे va ularni o'z fazli marhamati bilangina qabul qilsin deb Allohga duo qilishimiz kerak. अमल से उन्हें कबूल Amallarimizning ularga dunyoviy rag'batlar aralashib qolgani sababli yuzimizga urilishidan ogoh bo'laylik. जाने वाले हैं। Bu hayoti dunyoda ham Allohning jannatiga erishmoq uchun hamda amallarimizni faqat Allohning rizosi uchun qilishlik bilan ularni himoya qilib Allohning fayz va barakatlariga ega bo'lmoq uchun Allohga duo qilishimiz kerak. Shuningdek, oxirat jannatiga erishmoq uchun ham Allohga duo qilishimiz kerak. अल्लाह ताला की जन्नत के वारिस हैं। Bu duolarimizni faqat o'zining fazl va marhamati bilan qabul qilishini Allohdan so'raymiz. Hozir juma namozidan so'ng ba'zi vafot qilganlarning janozasini o'qiyman. Ularning biri shahid va ikkitasi vafot qilganlardan. गायब जनाजे Shahidning ismi Muhtaram E'joz Ahmad Kiyoniy bo'lib, u Muhtaram Bashir Ahmad Kiyoniyning o'g'lidir. जो हमारे U kishi 18-sentyabr kuni Karachining Orangutown mintaqasida ikki notanish kishi tomonidan o'q uzilishi natijasida shahid bo'ldi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. 18-sentyabr kuni ertalab soat 7:30 da mopedga o'tirib ishga chiqib ketgan. इनको औरंगी टाउन में नामालूम अफराद ने फायरिंग करके शहीद कर दिया था। तफसीलात के मुताबिक Guvohlar ko'rsatmasiga ko'ra, साहेब bir chuqurni ko'rib tezligini की सुबह pasaytiradi. 7:30 बजे मोटरसाइकिल Shu asnoda mototsiklda o'tirgan ikki kishi yaqinlashib, ulardan biri unga o'q uzgan. यानी शायद Ikkita o'q uning chap qovurg'asiga tekkan va mototsikldan yiqilgan. O'rnidan turishga harakat qilganida hujumchilar uning ro'parasidan unga o'q uzishgan. O'ng qo'lini cho'zib o'zini to'smoqchi bo'lganda uning qo'liga qarab o'q uzishgan. So'ng ko'kragiga 3 ta o'q uzishgan. को बचाने के लिए U qulab tushgach, boshining orqasiga ham o'q uzishgan. Jarohatlarga toqat yetmay jon uzgan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. तो आपके सर पर पीछे से भी O'tgan oy, जिसकी वजह o'tgan yili 21 avgustda uning singlisining eri
Ustoz Zuhur Ahmad Kiyoniy ham shu mintaqada shahid bo'lgan edi. Ahmadiyat shahidning oilasiga otasining 1936-yili bay'at qilishgan ikki amakisi muhtaram Muhammad Yusuf Kiyoniy va muhtaram Said Kiyoniy orqali kelgan edi. Har ikkalasi ilmga ishtiyoqmand bo'lib, jamoa kitoblarini e'tibor bilan o'rganib chiqib bay'at qilishgan. दोनों ही उनके जो थे वालिद और चचा Shahidning oilasi Ozod Kashmirning Muzaffarobod viloyati Premkotdan edi. दोस्त थे। उन्होंने बाकायदा मुतालिया करने के बाद U 1984-yili शहीद मरहूम के खानदान 1-dekabrda Karachida tug'ilgan. O'sha yerda boshlang'ich ta'limni olgan. So'ng 5 yil muqaddam Pokiston armiyasiga tegishli bir idorada haydovchi bo'lib ishga kiritgan. Shahid bo'lgan vaqtida yoshi 29 da edi. 2009-yili Ozod Kashmirdagi kotlilik Roja Abdurahmonning qizi Sabbiya xonimga uylangan. शादी 2009 में Shahid juda muxlis, कोटली कश्मीर की बेटी थी। tinchlikparvar, muloyim va xotirjam tabiatli inson edi. Doimo turli sohalarda jamoa xizmatiga tayyor edi. Har safar bir xizmatga buyurilsa itoat bilan kelardi. Uning muhtaram akasi E'zoz Ahmad Kayoniy deydiki, shahid o'z singlisining eri janob Zuhur Ahmad Kiyoniyni o'zining shahidligidan bir kun avval eslaganda ko'ziga yosh kelgandi. Shuningdek, uning hayotligida ham uni juda hurmat qilardi. Uni katta aka va ota o'rnida ko'rar edi. U shahid bo'lgach, har kuni uning uyiga borib bolalardan xabar topib turardi. Unga pochchasining shahid bo'lishi katta ta'sir ko'rsatdi. Shahidning onasi dediki, bu bolamning 4 qiz tug'ilgach, Alloh taolo menga juda ko'p duolar qilganimdan so'ng bergandir. Shahid so'zga ehtiyot edi va meni juda hurmat qilar edi. Uydan chiqqanida meni quchoqlab olar edi va Allohning panohiga topshirdim der edi. Shuningdek, dori-darmonlarim doimo mavjud bo'lishi va ularni o'z vaqtida ichishimga e'tibor berar edi. Xuddi katta akadek singillarining g'amini yer edi. Juda muloyim edi. Uyga bir narsa olib kelsa, uni uydagilarning barchasiga tarqatib bermoqchi bo'lardi. Xotini deydiki, shahid ajoyib kishi edi. Hammaning haq-huquqlarini ado qilardi. Ham yaxshi o'g'il, ham muloyim uka va ham muxlis er edi. Har safar men xafa bo'lganimda meni xotirjam qilardi. Bolalariga juda mehribon edi. O'tgan oy pochchasi shahid bo'lganda, koshki men uning o'rnida bo'lsam deb takror aytardim. उस्मान खान ने वालिदैन के अलावा एहलिया मोहतरमा Shahiddan keyin uning ota va onasi, xotini, 4 yoshli aziz qizchasi Durri Adan Ejoz va 1,5 yoshli aziz o'g'li Burxon Ahmad qoldilar. लगता है कि एक टोला है Karachidagi ahvol juda keskindir. कर रहा है इस मकसद के लिए खास तौर Ahmadiylarni o'ldirish vazifasi maxsus muayyan guruhga topshirilgan ko'rinadi. असल में Alloh taolo ularga azobini tezlashtirsin. उनकी हम Haqiqatda esa har bir shunday hodisa mullalarning undashi va hukumatning yordami bilan bo'ladi. Ilohim Alloh bu zolim to'dani ter fursatda azoblasin. Duoga juda katta ehtiyojimiz bor. Pokistondagi vaziyat umuman juda qiyindir va xususan Karachida. कई जगह Shuningdek, अगवा करने की Ahmadiylarni o'g'irlash va o'ldirishga urinishlar Lohirda ham ko'rina boshlandi. U yerdagi barcha Ahmadiylarni Alloh asrasin va ularga panoh bersin. दूसरा जनाजा जो आज इसके Ikkinchi janoza marhum Abdul Mo'min Darvish bin Alloh Dittaning janozasidir. क्या है कादियान के दरवेश थे Marhum Qodiyon darveshlaridan edi. U 2013-yil 11-sentyabr kuni 97 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum 1916-yilda Pokistonning Sindh mintaqasida tug'ilgan.
So'ng u o'sha yerdagi Faysalobod viloyatining Jaranvola shahriga ko'chib o'tib, o'sha yerda o'sib ulg'aygan va ta'lim topgan. 1945-yilda bo'lsa kerak, diniy ta'lim olish uchun Qodiyonga keladi. O'sha yerda uylandi. Lekin bu nikoh Hindiston yarim orolining Hindiston va Pokiston o'rtasida taqsimlanishi sababli davom etmadi. Birinchi uylanishidan bola ko'rmadi. Qodiyonda darvesh sifatida yashab turgan paytda Hindistonning Arisa mintaqasidan bo'lmish Ammatulloh Fahmida xonimga uylandi. U Masihi Mavud alayhissalom sahobalaridan janob Vasiqiddin roziyallohu anhuning nevarasi edi va marhum Muhiddinning katta qizi edi. Shu ayoldan 8 ta bola, 5 o'g'il va 3 qiz ko'rdi. Uning 5 o'g'li jamoada xizmat qilishadi. Marhum o'z hayotini darvesh sifatida tamom xokisonlik va sabr-sabot bilan o'tkazdi. Maoshi oddiygina bir tijorat do'konidan va shunga o'xshash boshqa ishlardan edi. Shuningdek, markazga ziyorat uchun keladiganlar bilan shug'ullanadigan idorada ham xizmat qildi. Musulmon bo'lmaganlarni butun shavq-zavq bilan da'vat qilardi. Marhum mahalliy da'vatchi bo'lib ham ishlagan. O'sha asnoda arab tili bo'yicha diplomga ega bo'ldi. Marhum namoz va ro'zaga bardavom edi hamda juda muxlis va yoqimli inson edi. Umrining oxirigacha sog'ligi yomonlashuviga qaramay oyoqda turib namoz o'qirdi. Qur'on tilovatiga ishtiyoqmand bo'lib, uni muntazam o'qib borardi. Shuningdek, al-vasiyat nizomiga ham a'zo edi. 3-chi janoza marhum Shayx Rahmatullohning janozasidir. U kishi qisqa muddatli kasallikdan so'ng 12-sentyabrda 94 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Marhum 1943-yili 24 yoshida bayat qilgandi. Boshda Dehlida Amerika elchixonasida ishlardi. So'ng 1946-yili Lohorga, so'ng esa 1 yildan keyin Karachiga ko'chib o'tdi. U yerda Chavdahri Shohnavoz rahbarligi ostida dori-darmon olib kelish bilan shug'ullandi. Uning yashash joyi yo'q edi va idorada yotar edi. 1950-yilda Chavdahri Shohnavozning yordami bilan o'zining shaxsiy tijoratini boshladi va unga Alloh ko'p barakatlar berdi. Ma'lumot o'rta bo'lishiga qaramay, juda ziyoli kishidek ko'rinar edi. Barcha kishilar uni oliy ma'lumotli deb hisoblashardi. 1950-yili Karachi jamoasi boshlig'iga noib qilib tayinlandi. 1953-yili ikkinchi xalifa roziyallohu anhu uni muhtaram Chavdahri Abdullohxon o'rniga vaqtinchalik Karachi jamoasining boshlig'i qilib tayinladilar. O'shanda muhtaram Chavdahri sohib davlat ishida ishlardi va o'z vazifasidan bo'shatilish imkoniyati bor edi. So'ng muhtaram Chavdahri sohibning kasalliklari sababli jamoa boshlig'i bo'lib, shu mansabda 1964-yilgacha ishladi. Karachi jamoasining 1953-yilda yozilgan tarixida kelganki, 1953-yilgi fitna paytida Muslihi Mavud roziyallohu anhu alohida Karachida ham Sadr Anjumani Ahmadiyya tashkilotiga asos soldi va o'sha tashkilotga marhumni oliy nazoratchi qilib tayinladi. Shuningdek, u kishi Muslihi Mavud roziyallohu anhuning uzoq davom etgan kasalligining boshlanishida asos solingan nazorat hay'atining a'zosi edi. Xilofatga juda muxlis kishi edi. To'g'ri so'z va ko'p duogo'y edi. Juda saxovat va ila moliyaviy qurbonliklar qilar edi. Karamli va muxlis kishi edi. Xilofat bilan aloqasiga kelsak, men xilofatni boshqarishga o'tgach, men bilan ham ixlos va mehr va muhabbat aloqalari bilan bog'landi. Juda hissiyotli va hatto kichik ishlarga ham ahamiyat beruvchi edi. Doimo do'stlariga, qarindoshlariga va ehtiyojmandlarga moliyaviy yordam berib turar edi. Tanishlari va do'stlarining doirasi keng edi. Mustahkam aloqalarga binoan o'z tanishlarini da'vat qilardi. Al-Vasiyat nizomiga a'zo edi. O'g'illaridan biri janob Nasim rahmatulloh Amerikaning Cleveland jamoasiga uzoq muddatdan beri raislik qilib kelmoqda. Shuningdek, u Amerika jamoasi boshlig'ining noibi va jamoa Al-Islom.org saytining mudiri hamdir. Ikkinchi o'g'li
Janob Shayx Farhatulloh Pokistondagi Faysalobod shahri jamoasi boshlig'ining noibi bo'lib ishlaydi. Shuningdek, u Pokistondagi Markaziy sanoat va tijorat majlisining raisidir. Uning qizi Jamila Rahmoniy xonim Lajna Mualloh tashkilotida uzoq muddat xizmat qildi. U Britaniya jamoasida Al-Vasiyat nizomiga uzoq muddat kotib bo'lib xizmat qilgan janob G'ulom Rahmoniyning qizidir. Shuningdek, marhumning kichik qizi Nudrat Malik xonim ham Amerikaning Kolumbiya shtatida Lajna Mualloh tashkilotida rais bo'lib ishlamoqda. Barcha marhumlarning darajalarini ko'tarsin deb Allohga duo qilamiz. Ularning yaqinlariga sabr va toqat bersin. Ayniqsa yigitligi gullagan paytida shahid bo'lgan birodarimizning ota-onasiga sabr va toqat bersin. Shahidning bolalariga Allohning o'zi kafil bo'lsin va ularni asrasin. Bayon qilmoqchi bo'lganim ikkinchi masala. Men yaqinda ba'zi bir davlatlarga safarga chiqaman. Safarimiz muborak va muvaffaqiyatli bo'lishi hamda Allohning fazli marhamati bilan maqsadlarimiz hosil bo'lishi uchun sizlardan duo qilishingizni so'rayman. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.